Usta, ko'cha tomonni 4 metrdan kesib, firmacha qilib taxlab qo'ydik. Endi nima qilaylik? Azamat, bu tomon 4 metr kesilgandan keyin bu tomoni ham 4 metr kesiladi-da, 8 metr kesmaysan-ku. Aniq, Mustafa. Azamat, cho'p ustalik bo'yicha 16 yillik stajim bor. Yo shubha qilyapsanmi? 16 yil g'isht termadingizmi, Mustafa? G'ayratjon, boshni qotirma. Ustozni qilganini qil, aytganini qilma. Aytganini pashola, tezroq bo'la qo'y. Usta, buni 4 metr qilib kes devdilar. Yana 4 metr yetmayapti-ku прогон ga. 8 metr ekan, nami? Mana shuni o'zi 4 metr kesganmisan o'zi? Aha, 4 metr. Mana qilib qo'ysak yetmaydimi? Bu tomoniga ulash kerak. Endi nima qilamiz, usta bu? Endi pulini to'laymiz-da, Azamat. Siz 90 ta strabl. Usta bu, usta 90 ekansiz. Azamat, bunaqa cho'p ishlarni olma bundan keyin. Ay, menga g'isht tosh terishlarda aytgin. Ko'tar bu krisha yopishingni. Turmagunlar ayting muhabbat bog'idan.